Anchadan beri o'zimni choy tayyorlashimni sizlarga ko'rsatmay o'tgan ekanman. Uborka, ovqat bilan ovora bo'lib qoldim. Bugun bo'lsa qizimni ertalabdan bog'chaga jo'natib, choy tayyorlashga kirishdim. Ana kuni somsalarni muzlatib qo'yganimda, "Oyijon, bizga qovoli somsa pishirib bermaysizmi?" deb qoldilar. Bugun ko'ngillarini olish uchun kechqurun tayyorlab qo'ygan somsalarimni chaqqongina kelin bo'lib duxovkaga qo'yib Somsalarim pishguncha yoniga shunaqa kechqurunga tayyorlagan ragaliklarimni ham qo'yib, somsani xamirdan ortib qo'ygan xamirdan qatlamalarni ham pishirib yubordim. Har doim dasturxoningizda yong'oq bo'lsin. Yong'oqning foydalari juda ham ko'p hamda foydali. Kuch bo'lsin deb ertalabdan o'zimga kofilarni ham damlab oldim va ikki yuzlari qizargan shunaqangi mazali somsalarimiz ham tayyor bo'ldi. Uni laganga solib, oila a'zolarimni oldilariga aytgancha sizlarga bergan somsa xamir retseptimdan tayyorlangan. Sog' va salomat bo'ling. Menga obuna bo'lishni unutmang.